Azizlar, yana bir zo'r sehrli mahsulotimiz haqida sizlarga ma'lumot bermoqchiman. Bu mahsulotimiz Beauty Blend. Ayollar eng nozikli nuqtasi, ya'ni go'zal, har doim go'zal, chiroyli yuz terisiga va undan tashqari chiroyli qomatga ham desam ham bo'ladi. Asosan toza yuz, tiniq yuzga ega bo'lishiga yordam beradigan mahsulot, ya'ni aynan bu mahsulotimizni yanada ayollar go'zallik qo'shishda xizmat qiladi, ya'ni go'zallashtiradi. Nimaga? Buni vazifasi ko'p, qizlar. Bu tabiiy antioksidant mahsulot bo'lib, tanadagi o'lik hujayralarni tiklashga, hujayralarni qarishini oldini olishga, ya'ni nobud bo'lishiga qarshi himoya vositasi va undan